Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Sog'omon bormisiz? Sog'likda, omonlikda qatordan xato qilmasdan muhimi yana yuz ko'rishayotganimizdan nihoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Siz ham xursandmisiz? Albatta, sizni ko'nglingizdagi taft bizga yetib keladi. Albatta, hech qanday ekran yoki kamera bizga parda bo'la olmaydi. Chunki biz qalban his qilamiz sizni. Demak, siz Navo musiqi telekanaldasiz. Telekanalda eng samimiy, eng musiqali, ko'ngilochar samimiy xushvaqt shousi boshlanayapti. Odatda bizni g'oyamizga ko'ra shoularimizga hayotini ijodga, hayotini asl ijodga bag'ishlagan asl ijodkorlar chorlanadi. Bugungi mavzumiz ham asliyat bilan bog'liq. Haqiqiy o'zbek milliy san'ati bilan bog'liq. Haqiqiy o'zbek xalqining xalqchil ijodi bilan bog'liq bo'ladi va e'tiboringizni darhol monitorga, aniqroq ekranlarga qaratishingizni so'ramoqchimiz. Mavzumizni ekrandagi musiqiy kompozitsiya belgilab beradi. Marhamat, marhamat. Hozir allaqachon gap nima deganligini bildingiz. 1978-yil ilk marotaba O'zbekistonda dutorchilar ansambli, dutorchi qizlar ansambli tashkil etish g'oyasi o'zbek san'atining afsonaviy ijodkori, O'zbekiston xalq artisti G'anijon Toshmatov qalbida tug'ilgan edi. Va 1979-yil bu g'oya, maqsad amalga oshdi. Va shundan buyon bugun afsonaga aylangan dutorchilar ansambli o'zbek xalqining hayotiga chambarchas, xalq bilan birgalikda doim yelka-melka, yakdil. Bemalol bu tashbihlarni uzoq davom ettirish mumkin. Lekin bugungi kunda ham xalqning e'tiborida chiroyli ijod qilib kelayotgan jamoani alohida e'tirof etish mumkin. Ammo o'sha eng birinchilardan bo'lib faoliyat yuritgan oltin davr, oltin jamoa xalqni qalbiga singib ketgan. Bugun zo'r ijod qilayotgan dutorchi qizlarimiz bor. Ammo qayerga borsa, albatta Zamira Suyunova yoki Zamira Rahmatullayeva, Qursiya Esonova, Ozoda Madrahiyeva, Sorapam yoki Sanaborapam, Muniralar, Dilorompam barchasini alohida-alohida so'raydilar, sog'inadilar. Bugungi mavzuyimiz O'zbekistonning faxriga aylangan dutorchilar ansambli oltin jamoasi bilan bo'ladi. Boshladik do'stlar. Demak, jamoaning tumoriga aylanib qolgan san'atkorlarimiz, mana sozandalar sahnamizda. Biz bugun shunday joylashtirdik. O'zbekiston xalq artisti Zamira xonim Suyunova bizda. Zamira opa, xush kelibsiz. Mikrofonni olasiz. Endi Zamira opa, sog'omon bormisiz? Yaxshi yuribsizmi? Bemalol. Biz bugun birgalikda bir chiroyli shouni taqdim etishimiz kerak. Zamir opa, yuqorida men ta'kidladim, shu 78-yillarda jamoa tug'ilgan va eng birinchilardan bo'lib jamoaga kelgansiz, to'g'rimi? Endi haqiqatan ham dutorchi qizlar ansambli shu 78-yilli kuz davrida biz yig'ilganmiz. Bizdan ham avval dutorchilar ansambli umuman ayollardan tashkil etilgan ansambli bir necha marta tashkil etilganu, endi har xil sabablar bilan ijodiy faoliyatlar uzoqqa cho'zilmagan. Endi keyin bu hukumat qarori bilan ustozimiz G'anijon Toshmatovga yosh qizlardan tashkil etsangiz yaxshi bo'lar degan taklif bilan bizning ansamblimiz tashkil etilgan va bu ish juda murakkab bo'lishiga qaramasdan ustozimiz bu ishni a'lo darajada uddalaganlar. Haqiqatdan, haqiqatdan. Zamira opa, ming bor uzr, gapingizni bo'laman. Dutorchilar ansambli desa Zamira Suyunovani tushunadilar, Zamira Suyunova desa dutorchilar ansamblini tushunadilar. Juda ko'p holatda. Endi qarang, Zamira opa,
O'sha ilk marotaba 78-79 yillarda yangi jamoat tuzildi. Yosh qizlardan hali endi o'spirim mana Ozoda opam, Hurmatoy, Hurmatoy opam. Endi opa desam, opa ham, Dilara opam. Diyoring bo'laradi, opa. Ha, opa. Umuman, Zamira opa qarang. O'shanda sizlar kelgansizlar. Birin ketin kimdir 1 yil, 2 yil, 3 yil tanaffuslar bilan. Mana bugun ham dutorchilar ansambli bor. Nima uchun o'sha jamoa hech qachon qadr-qimmatni yo'qotmaydi? Nima uchun doim sizlarni so'rashadi xalq? Buni siri nimada? Endi men nazarimda yangi ko'ylak baribir yangi va har bir narsani birinchi boshlanish mana bir asl qo'shiqlarni mumtoz ashulalarni ham o'sha birinchi ijrosi bilan qadrlanadi o'sha bir yangi asar ham. Va qolaversa har bir ansambli ijodi o'sha o'z davri uchun juda muhim va o'sha biz ijodimizni boshlagan davrda bizning ijodimizga xalq tomoshabinlar juda chanqoq bo'lgan deb o'ylayman. Yosh qizlardan. Va biz o'sha paytda yosh bo'lishimizga qaramasdan, ijrolarimiz hali tajribasiz bo'lishiga qaramasdan bizni xalq yaxshi qabul qilgan va bizning ijro dasturimiz ham ustozimiz zabardast san'atkor bo'lganlar uchun xalqimiz tomoshabinlarni ko'nglidagi asarlar bo'lgani uchun biz o'sha paytda mashhur bo'lgan ekanmiz. Buni biz keyin bildik, to'g'rimi? O'sha paytda juda mashhur bo'lgan ekanmiz, bilmay qopmiz. Va baribir o'sha har doim birinchi ijrochilar katta hurmatda bo'ladi. Shuning uchun ham o'sha paytda san'atkorlar kam bo'lgan, kompyuter davri bo'lmagan, jonli ijrolar, efirlar va bizani ijroyimiz ham mehr bilan biz hammamiz zavq shaqqa to'la ijrolar o'sha uchun bizni juda ham tomoshabinlar yaxshi qabul qilgan. Va hozirga qadar hurmat izzat qilib turishibdi. Salomat bo'ling, ko'z tegmasin. Men bir narsani qo'shimcha qilaman. To'g'ri, o'sha paytda balki san'atkorlar kam bo'lgandir. To'g'ri, kompyuterlar bo'lmagan, jonli ijro zavq shaq. Lekin eng muhimi asllar bo'lgan deb o'ylaymanda, asl, haqiqiylar. Qanaqadir bir loyiha sifat yoki loyiha tariqasida yoki faqat to'yni o'ylab yoki faqat o'zini o'ylab yoki go'zal bo'lib, shirin bo'lishni o'ylamagan deb o'ylayman. Chunki bizning uyimizda Saodat jurnalidan o'rtasida rasm chiqqanda shu dutorchilansam, bizni o'sha osib qo'ygan onam rahmatli, o'sha rasm turardi. Hali-haligacha endi hozir opamnikida bo'lsa kerak sarg'ayib, ya shinavanda oilada ulg'ayganim uchun zirak qaraganman. Shu Saodat jurnalida chop etilgan shu juda boshqacha edi. Oddiy, oddmigina, hamma oddiy, hech narsa yo'q, lekin samimiy. Ko'rsang ko'rging keladi. Lekin hozir hamma bezangan, hamma murakkab, lekin zavqlanmaysan. Nimaga? Mayli, bu boshqa masala, lekin hozir Saodat jurnalini esladimda Zamir opa odobsizlik bo'lsa ham shu Saodat jurnalida ko'p yil xizmat qilgan O'zbekiston xalq shoirasi Halima Xudoyberdiyeva so'zi bilan bilmam adashdimmi degan qo'shig'ingiz bor. Juda go'zal. Suhbatimiz davom etadi. Hozir shu qo'shiqni iltimos qilmoqchiman. Tomoshabinlar tinglaymiz ha. Mana shu go'zal qo'shiq. Marhamat, birgalikda bahramand bo'lamiz. Adashdim, yo to'g'ri qildim.
Aferin Zangrofa. Juda go'zal asar. Benazir san'atkorimiz Abduhoshim Ismoilov musiqasi, beqiyos shoiramiz Halima Xudoyberdiyeva so'zi va betakror Zamira Suyunova ijrosida haqiqatdan juda go'zal asar bo'lgan. Zangrofa salomat bo'ling. Qarang, hozir qo'shiqni eshitib Halima opamni ham esladim. Umr oqar daryo ekanda, mana zuvillab o'tib, shunday darg'alar ham o'tib ketyapti. Men doim ruhan yaqinlik sezaman, bir she'rlari bor hozir eslashga harakat qilaman. Oldimdan oqqan suv, beqadr suvim. Umrida bir yayrab yozilmaganim, bor turishi shavqat, bor sir suvim to qurib qolguncha sezilmaganim. Boshqalar yonimdan ketmasin debman. Boshqalarga chopdim, shahar kentdaman. Bir qaytarib yo bir kesatmadingiz. Manam g'animatman, manam ketaman deb nechun bir bora eslatmadingiz? Oldimdan oqqan suv, beqadr suvim to qurib qolguncha sezilmaganim, bor turishi shavqat, bor sir suvim. Oh, onam, onama, onajonginam dedi. Halim opam zo'r yozganlar umuman. Onalarimiz omon bo'lishsin. Daroqi hozir mana o'tganlar haqida gap kelib, mavridi ham keldi deb o'ylayman. Mana shu oltin jamoani orasida bugun bizni safimizdan erta ketganlar ham bor. O'z o'rnida bir chiroyli ijrosi, ijodi bilan katta tadbirlarda hatto bir qozoqcha qo'shiqlar kuylab, xalqni juda mehrini qozongan Zaynab Mirzatillayeva ham bor edilar. Jonim, jonim. Qarang, vaqti yugurligina, Zamir opa. Zamir opa, bugun o'sha oltin jamoa deyapmiz-u, o'sha davrdagilar tez-tez ko'rishib turasizlarmi? Bugun sizlarni yig'ish lekin oson bo'ldi, shunga qaraganda tez-tez uchrashib turasizlar nazarimda. Ustozimiz G'anjon Toshmatov shunday bir katta mustahkam poydevor yaratib ketdiki, bizani bitta oiladek. Mana shu qizlarimizni har doim aytardilarki, bitta oiladek yashanglar dedilar. Mana biza oradan mana 40 yil o'tgan bo'lsa ham, mana shu hozirgacha shu hammamiz ustozimizni shogirdlari yig'ilishib turamiz. Albatta, oramizda ajoyib qizlarimiz ketishdi. Biz har doim ularni eslaymiz. Ularni ruhlari shod bo'lsin. Mana Zaynab xonim, mana hozir aytib o'tdingiz. Haqiqatan ham ularni mana shu ansambldagi xizmatlari juda benazir, juda katta. Mana Dilnora xon Qodirjon va Zaynab xonim Mirzatillayeva, Sanobar xonim Karim va Munira xonim Muhammedova. Mana shu qizlarimiz nima deydi? Endi Allohning irodasi, Allohning oldida hammamiz ojiz bandamiz, joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Lekin mana shu ansamblda tamal toshini qo'shdi bu qizlarimiz ham mehnati juda ham katta. Chunki ayol kishi bo'lib san'at sohasida ishlashda o'zi bir juda mushkul ish. Chunki ayol farzandini tarbiyalash kerak. Ayol eriga yaxshi qarash kerak. Ayol kishi qaynata qaynanasini nimasini nima deydi, ularga mehnat qilish kerak, ularga qarash kerak. Lekin shunga qaramasdan mana shu qizlarimiz 30 yil davomida mana shu ansamblni yozdi, issiq demasdan, qishdi, sovug'i demasdan juda ham bir fidoilik bilan ishlashdi. Biz albatta qizlarimiz har doim yig'ilganimizda ustozimizni, mana shu o'tgan qizlarimizni hamisha eslaymiz, yodga olamiz, xotiralaymiz. Chunki orizdan shuncha yil birga yelkama-yelka ishladik. Albatta, nima deydi, yoningizdagi bir yaqin insonlaringiz ketsa juda ham og'ir bo'lar ekan. Albatta. Shuning uchun men faqat nima deyman, bizni har doim eslaymiz, ular hamisha bizani qalbimizda yashaydi. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin.
xuddi shunday bo'lsin. Albatta ular mangu biz bilan. Ular haqidagi fikrlar davom etar ekan, ular tirikda. Chunki ularning qo'shiqlarini tinglaymiz, ularni eslaymiz, gapiramiz. Shunaqa bir ibora ham bor. Qalbga ko'milganlar. Shunaqa bo'lib qoladi nazarimda. Endi Zamir opa, siz musiqa rahbari bo'lgansiz ansamblda ko'p yil, oxirgi yillar boshda sozanda bo'lib, yosh qizligingizdan bugun ham jamoa bilan ko'rishib turasizmi? Keyingi avlod bilan. Endi bilasizmi, bu ansambl biz hammamiz uchun juda ham qadrli. Chunki oilamiz biz uchun qandoq muqaddas bo'lsa, mana shu ansambl ham muqaddas. Bizga yoshlar taklif qilishib turishadi, hurmatimizni qilib turishadi, rahmat deymiz. Mana hozir O'g'loy Qosimova rahbarligidagi shu G'anjon Toshmat nomidagi dutorchi qizlar ansambli o'zini faoliyatini davom ettiryapti. Qiziqamiz bu ansamblga, ko'pincha konsertlar bo'ladimi yoki birorta bizdan maslahat so'rashib turishadi, ustozlar nima qilsak deyishadi. Biz albatta bunga xursand bo'lamiz, lekin bu jamoa hozir bizdan-da go'zal nima deydi, ijod ish qilib kelishyapti. Biz albatta bundan ko'z tegmas deymiz. An'analarga sodiq qolsin. Mana shu ustozimiz G'anjon Toshmatovni mana shu ishlarini boshlagan an'analarini davom ettirishyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling Zamir opa. Endi dutorchilar ansamblining o'zini an'analari bor, bir sho'xchanligi bor. Har qanday shu ularni bezab tashardi. Hamma chiqadigan qizlar jo'shqin bo'lib, sozandalarga endi alohida tashbihlar ko'p. Men hozir iltimos qilmoqchi edim, bir kayfiyatni ko'taradigan o'sha maktabning eng jo'shqin bir yallalaridan Dilorom opam bilan Hurmat opamdan bir chiroyli narsa qilib beringlar. Sizlarda improvizatsiya juda kuchliku. Bu maktabda eng aloqa o'quvchilari bo'lgan baribir. To'g'ri aytdingiz Tolibjon, o'sha paytda haqiqatda hammamiz yosh bo'lganmiz. Sho'xchan qo'shiqlar bizga to'g'ri kelishini bilib, domla ko'p ana shu kayfiyat ko'taradigan qo'shiqlar o'rgatganlar, yoshimizga mos qo'shiqlarni o'rgatganlar. Mana endi biz hozir o'zimiz ustoz bo'lib, o'zimizni talabalarimizga, yoshlarga o'rgatib kelyapmiz. Shu yoshligimizdagi qo'shig'imizni hozir bir eslab, birgalikda aytib beramiz Hurmattoy bilan. Dilapar qo'shiqlardan. Go'zal bo'ladi. Qizgina qo'shig'i. Qizgina. Birgalashib mana o'rtoqlarimiz ham qo'shilishadi. Marhamat, olqishlar bilan do'stlar. O'smalar qo'yadi qizgina, surmalar qo'yadi qizgina. O'smalar qo'yadi qizgina, surmalar qo'yadi qizgina. Yuzna su kerashna tiradi qizgina, bog'da yuradi qizgina, gullar tiradi qizgina. Qani qani, ana ana, oh qani, oh ana. Yorim itobingiz nima, bizni gunoh salomat bo'ling, zo'r, go'zal. Zamir opa, shu men o'ylaymanki, bir joy kelib qoldi-da, doira bilan chiroyli yalla bo'ldi. Shu jamoada
doira chalib qo'shiq aytadigan Sanobar Karimovani ham o'rni boshqacha edi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Men o'zimcha ta'riflardim, O'zbekistonda kelin salomni qirolichasi dedim. Nima Sanobar opammi? Kelin salomlarni bugun ba'zida eshitib, bular hech bo'lmasa arxivlardan Sanobar Karimovani bir ko'rishsin degim keladi. Ba'zi bir yoshlarga juda omadi chopgan kelin salom aytadigan qizlarga hech bo'lmasa bir bundoq qiziqib o'rganib olsin deb. Men o'ylaymanki, agar ko'rib o'tirishgan bo'lsa yoshlarimiz albatta tanishadi. Yana bir eslariga solib qo'yaylik, albatta eshitishlari kerak. Siz faqat insonga emas, koinotga omasiz. Siz faqat insonga emas, koinotga onasiz. Dilbandingiz atrofda doimo parvonasiz. Qandoq odamlar, qandoq. Bir kun shu Dutorchilar ansamblini konserti konservatoriyada bo'ldi, men boshlovchilik qildim. Aniqrog'i G'anijon Toshmatovning yubileyi edi. Men boshlovchilik qildim. Shunda ssenariyga ko'ra G'anijon Toshmatovning hayotida bo'lgan qiziq voqealarni ham ta'kidlashimiz kerak edi. Sanobar opam bilan bo'lgan voqea ekan. G'anijon Toshmatov san'atimiz darg'asi juda qiziqchi bo'lganlar endi ustozinglar. So'zamol, so'zga chechan, hozir javob Sanobar opamning hikoyasiga ko'ra o'tirgan ekanlar foyada. Sanobar opam kirib kelibdilar, xijolat bo'lib kechikdim deb xijolat bo'lib, va domla assalomu alaykum, yaxshi bo'lsa qizlar kelishmadimi deb xijolat bo'lsa, ha kelishgani sizda deb gapirib qo'ygan ekanlar. Shuni men sahnaga chiqib aytishim kerak edi, lekin menga qadar allaqachon Qoshim akam aytib payizni olib chiqib ketgan ekanlar. Men unga e'tibor bermay ikkinchi marta chiqib men ham o'zimcha qoyilmaqom qilganday bo'lib, haligacha Zamir opam o'sha yerda yana qaytarilgan ekan. Qarang, keyin Sanobar opam umrini oxirlarigacha kelishgani o'zingiz ikki deb qo'yardilar. Ikki marta aytilgani uchun. Davom etamiz shunaqa bir ko'tarinki kayfiyatda. Men bugungi mana shu oltin jamoani yana bir vakilini sahnamizga taklif etmoqchiman. Ozoda xonim Madrahimova, iste'dodli xonanda, ajoyib qo'shiqlarining mohir ijrochisi. Ozoda xonim Madrahimova, keling, marhamat. Xush kelibsiz, marhamat. Yaxshi yuribsizmi Ozoda opa? Rahmat, rahmat. Sog'lik, kayfiyat, ko'rinishlaringiz ajoyib. Vaqt ta'sir qilmayapti dutorchilar qizlariga. Dutorchilar o'sha dutor. Keyin esimga tushib qoldida, mana dutorchi qizlar deb nomiga ham istehzo qilishardi ba'zan, ba'zan kulishardi. Yillar o'tyapti deb. Zamir opa, esingizda shunaqa umuman qiziqchilarni latifalariga qanaqa qarardingiz Ozoda opa siz? Ko'p hazil qilishardi. Masalan, qiziqchilarimiz sahnaga ham chiqib, Valijon ham, Mirzaka ham, Shukrullo juda ajoyib. To'g'ri. Bizda qo'shiqlarimiz bo'lardi. O'sha paytda zaxcha qo'nar ushoqqa, ushoqqa emas, bushoqqa degan qo'shiqlarimiz bo'lardi. Hamma xalq endi yaxshi qabul qilgan. O'sha momolarimizni, bobolarimizni davrida hech kimni esida yo'q qo'shiqlar, xalq qo'shiqlari bo'lganda. Qiziqchilarimiz daro endi dutorchi qizlar endi qofiyasini kelishtirishga harakat qilishgan dutorchi qizlar, bekorchi qizlar deyishgani ham bo'lgan. Keyin shikopte, shikopte degan paytlari ham bo'lgan. Mana hozir ham shikopte emasmiz. To'g'rimi mana? Ana, bir aylanib qo'ying. Hozir ham shikopte emasmiz. Qani qani? Ana, ana. Ana, ana, hamma, ha. Keyin bizga ular mayli endi kimligini aytmay qo'ya qolsammikin. Xafa bo'larmidingiz? Yo'q, yo'q, Obidjon rahmatli. Bizani shikopte, shikopte qizlar, qanaqa dutorchi, unaqa ixcham qizlar degan ma'noda askiya qilishib, qiziqchilar shunday deganda xafa bo'lganmiz. Keyin rahmatli Obidjon do'stimizni ko'rsa, keyin tumbichkaday, tumbichkaday deb biz ham qo'ymas edik. Shikop qatta, endi tumbichka qattadi. G'anjon aka rahmatli ustozimizga aytsak, endi bu qiziqchi, biz o'zi askiyachi, qiziqchi tushunamiz qizlarim. Xafa bo'lmanglar. Ha, sizlarni shikop deysa, sizlar ham tumbichka deb qo'ya qolinglar deb. Ular hali ixchamgina bo'lganlari uchun-da, kichkinagina bir ixchamgina nima edilar-ku ular.
o'shanday deb bir hazillashib yurardik. O'sha qiziqchilarda ham beg'uborlik bo'lgan baribir. Unaqa ortiqcha bir qo'pollik bo'lmaganda endi ozgina istehzo, ozgina hazil, hali qalampirchasi bo'lish kerak-da endi sahnaga chiqqandan keyin. O'shanday, o'shanday. Baribir o'sha nima? Endi juda ham yaxshi. Bugun qayerdasiz? Qayerdan so'raymiz deydi o'zbekcha. Ijoddamisiz yoki ijodda ham xalq xizmatlarida mana Dutors qizlar ansamblimiz bor. O'tda bir nima bo'lsa, borib ularga bir oz yordam beramiz endi. Mana shu ham ijod. Albatta. Bugungi mana shu chiqishlarimiz ham ijod. Albatta. Ijodingizga ko'z tegmas. Endi sizning ijroingizdagi Men o'lay Zaynab bilan qoling begim degan qo'shiq xalqning qalbidan chuqur joy olgan. O'ylaymanki, hozir shu qo'shiqni so'ramasam tomoshabinlar meni kechirmaydi. Va shu qo'shiqni iltimos qilmoqchiman siz ijroingizda. Tinglaylik birgalikda. Marhamat. Xo'p, endi u qo'shig'imizni mayli men bir 20 yoshlarimda aytganmanda, haqiqiy endi u paytda kumush bibi bo'lgan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Ammo lekin endi hozir mayli o'sha birinchi aytgan kumush bibi paytimni tasavvur qilib endi ko'rasiz. Musiqasi kimnikidir? Musiqasini o'zimni musiqam. Algi so'zlari juda bir nima bo'lgani uchun birorta bir kompozitorga yoki bastakorga olib borishga xijolat bo'lib, Muhammad Yusuf so'zlari. Shunga bir o'zim musiqa qilib, o'zim uchun aytib yuraman deb ustozimiz G'anjon Toshmatovga domlashim bitta eshitib bering, u yoq bu yoqda aytib yurishga desam, "Ke, nima u yoq bu yoqda aytib yurasiz? Buni hamma joyda aytishingiz kerak. Bundan xalq bahramand bo'lish kerak" bilan shuna qilib mashhur bo'lib ketdi shakli. Demak, hamma joyda aytganingiz kabi bizni shoumizda ham aytib berasiz. Shu vaqtda siz sog'ingan navo Men o'lay Zaynab bilan qoling degan. Yorug'ina, qisorg'in, jonim.
Aferin, salamat bolin. Rahmat. Ansambl dozun tarixi bor mana qarang. Yillar o'tgan sayin har qaysi ko'rsatuvda bir boshqacha sayqal bilan, bir boshqacha qirrasi bilan chiqiladi. Hech qachon hech kimni joniga tegmaydi dutorchilar ansambli haqidagi mavzu tugamaydi. Shu millatni tarixi o'tmishi milliy musiqasi bilan bog'liq bo'lgani uchun bo'lsa kerak. Asllar bilan bog'liq bo'lgani bo'lsa kerak. Endi shu videolardan bilamizki, ansamblda birinchi bir raqqosa opa bo'lardilar. To'ytepalikmilar? Bormilar? Andijon shahrixonidandilar, Matluba Jo'rayeva. Hozir ham gaplashib turasizlarmi? Gaplashib turamiz, gap gashtaklarimizga, yaxshi kunlarimizda taklif qilib turamiz. Gashtaklar ham bor, yig'ilib turadilar. To'ylar. Endi bu ansambldan raqqosalar ham yetishib chiqqan. Nargiza Olimova ham shu ansambldan chiqqan, yoki Dilora Mirzayeva, Mavluda Ro'zimetova ham ishlaganlar nazarimda. Umuman ko'pchilik va raqqosalar, sozandalar qatorida laparchilar ham bo'lgan. Masalan, Munira Muhammedova. Afsus, juda yosh edi Munira. Osmondagi yulduzni sanab yetaman deman. Osmondagi yulduzni sanab yetaman deman. Yuraklarim kuydirib tashlab ketaman deman. Tashlab ketaman deman. Ta'kidlamoqchimanki, bugun Navo kanalida Xushvaqt shousi uchun ajratilgan fursatlar nihoyasiga yaqinlashyapti. Muhtaram teletomoshabinlar, bugun ham bizni tinglab tomosha qilganligingiz uchun, biz bilan efir davomida birga bo'lganligingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi tashrifingiz uchun hammalarga minnatdorman, katta rahmat. Hamisha salomat bo'lib, ham oilada, ham ijodda baxtli, latofatli, go'zal bo'lib yuringlar. Minnatdorman, salomat bo'linglar. Qadrli do'stlar, yana uchrashguncha.